Ko'pchiligimiz jonon bo'laman deb va Firuza Bonu nomli qo'shiqlari orqali tanigan xonanda Doniyor Toshmuhammedov 1969-yil 23-fevral sanasida Toshkent shahrida shifokorlar oilasida tavallud topgan. U oilasida eng kenja farzand bo'lib, uning bir akasi va ikki opasi bor. Doniyor Toshmuhammedov ustozi Ismoil G'ulomov qo'lida shogird bo'lgan va o'sha insondan xonandalikni o'rgangan. 1988-yilda u ustozi duosini olib, o'zining yakkaxon xonanda sifatidagi faoliyatini boshlagan. 1989-yilda bu xonanda o'zining ilk audio albomini chiqargan. Keyinchalik u xalq orasida Doniyor Fayz nomi bilan tanilgan. Ushbu xonanda 2002-yilda san'at sohasini tark etgan va tadbirkorlik bilan shug'ullangan. Bugungi kunda Doniyor Toshmuhammedov Toshkent shahridagi Abdulhamid Hoji jome masjidida imom noibi sifatida faoliyat yuritadi. Do'stlar, sizlar yana qaysi mashhur insonlar haqida bilishni xohlaysiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring.